Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana indigitkalar boqish jarayoni. Ularga yemlarini berdik. Mana yeb bo'lishdi pastda. Bunisi ham tugadi. Ular bu tomonda o'ynayapti. Hovuzimizda suv bor. Suvni ichib, yemlarini yeb maza qilishyapti. Mana bu shu qanotini qo'yib yangi xo'rozimiz. Mana suv ichyapti, suvga kelib. Mana suv ichgan xo'rozimiz katta. Yemlarni qolgan qutbanni yeb yurishdi ular. Ular mazza qilyapti mana suvga kelib. Joylari o'sha, mana joylari. Salafan bilan to'sib qo'yganmiz oldini. Shamollamasligi uchun. Mazza qilib yurishdi, aylanishib. Yemlarni yeb bo'lishdi. Bu o'sha yangi olib kelgan makonlarimiz. Mana bu, mana bu. Mana juda katta makon, oq bosh. Mana bu elga xo'roz. Bu şey ne makyan? Şuların onası. Ama zaklı görüşüp taylanıp. Qayoqqa qimirlasangiz shu tomonga yurishadi hammasi. Buzib qolgan narsalarni yeb yurishibdi. Tavorani ustiga to'ldirib olishadi ham. Shunaqa gaplar do'stlar. Mayli o'zlaringda ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda görüşünce